Yangi yil yaqinlashar ekan, Amerika ovozi 2014-yil kalendarini taqdim etadi. Bilasiz, bu biz uchun yillik odat. Har yili shu paytda siz aziz muxlislarimizga taqvim hadya qilamiz. Uni olishni istasangiz, elektron pochtamizga adresingizni yuboring, uy manzilingizni. Kelasi yil uchun mo'ljallangan kalendarimizdan Qo'shma Shtatlardagi ajib maskalar tasviri o'rin olgan. Marhamat tanishing, xatlaringizni kutib qolamiz.